Туугандар, сешка келди, автомат, 1.8де, Шерик, карма. Туугандар, ким сешкага кызыгып аткан болсо, автомат 1.8ге. Так, эс номер сразу жазыңыздар. Баасы, так, канча дейт? 280 миң сом кеми бар дейт. 0556 менен 05 02 01 номерге чалыңыздар. Кузовду бир тартканча, салонду бир нарагынан. Болду. Документ жагынан өткөрүп берет экен. Акасынын атында экен. Мына дискалар, титандарын караңыздар, достор. Бирок өтө эле жакын болуп калыптыр, а, крылого. Ички салондору дагы жакшы. Салонго сөз жок. Чехолду жаңы, мощный чехол жасаптыр. Коробка автомат, старт стоп, туугандар. Мынакей, жүрүш турушу дың, эми бир аз иштери бар, туугандар, аны айтып коюш керек. Ошо коробкасында бир аз дыга салганда кыймылдайт экен, а? Бир аз иш бар экен, бирок моторлору жакшы экен, туугандар, мына. Кетебейт. Үстүнөн эле көрүнүп турат. Куп куруп турат. Кимге кызык болсо, так, Автонөбөт салон кызматта, каналга катталган сөзсүз подписаться кнопкасын басыңыздар. Так, 280 миң сом дагы жакшы эле түшүрсөңүздөр болот, туугандар. Конкретно эле түшүп бере билейин. Так. Мощный түстө экен бирок ала. Лобовой да таза экен. Туугандар, шашылыңыздар. Сешка автомат издегендер болсо, эми бир аз нары бери жасай турган жерлер бар, эми алып жасап алып, жакшы айдасаңыздар болот. Титандар келтирип коюптур бирок.